Salom obunachilar. Bugun sizlar bilan Habibillo va bugun biz Minecraftda oddiygina narsa qilamiz. Bilmayman nima qilamiz. Shuning uchun qilamiz. Shuning uchun ham videoni boshladik. Go hammaga. Va shunaqa bolalar gaplar. Xullas, men shunaqangi oddiy video olaman-ku bugun. O'zingiz ham hech narsa o'rgana olmaysiz bu videodan. Paparam papar bu artefakt uyimi? Qani artefakt uyini ko'rmaganimga ancha bo'lib ketibdi qani. Ya aytgancha bu o'zimni uyim-ku. Chiqish kerak tezroq. Tezroq chiqamiz. Va qo'shnimnikiga ketdim. Ey, salom bratishka. Qo'shnim koreys ekan. Paparam paparam paparam. Ya aytgancha obunachilar, men xullas momomnikiga ketyapman. Shuning uchun sizlar xayr. Og'zingni yopsang bo'lmaydimi? Yo'q, qayinli daraxtlarmi? Yo'q, men bu tarafga ketishim kerak. Bo'ldi, sovqotyapman. O'zimni yopib tashlashim kerak. Ye, tepaga narsa qolmadi-ku, blok ham qolmadi. Yordam! Блин. Ye, блин. Qishli joydan chiqaman deb yanada sovuq joyga kelib qolibmanmi? Yo'q, berim. Nay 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 yay Moroz. Deda Moroz? Nima, manita g'or bormi, nima bu? Qani? Bu yoqqa ketsam menimcha o'rmondan chiqaman. Ya bu yerda daraxtlar bor-ku. Qayerdan chiqaman? Daraxtlardan chiqaman. Yovvoyilardan qochaman. Qochaman, qochaman. Hozir gap bo'linib ketdi va shuning uchun biz ketdik. To'xta, hozir Behruz video, Behruz ovozi eshitildimi? Yo'q, bani yo'q, bu yerda arvohlar-ku. Arvohlar Behruzdek gapira olmaydi. Demak, arvohlar Behruzmi? Arvohlar Behruzmi yoki Behruz arvohmi? Ketishim kerak. Endi qanday chiqaman? Mana yoqqa yursam chiqarman shekilli, bu yoqqa yuraman, bu yoqqa degan gaplarni unuting. Kamerani yo'qotib qo'ydim. Yo'qotib qo'ydim. Kamera yo'qolib qoldi. Qanisan kamerajon? Kamerajon, nay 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 jon. Kamerajon. Hehe, hazil. Va bugungi video shu joyda tugaydi. Deb hazillashaman. Shuning uchun video hali bu tarafida tugamaydi. Shuning uchun kamerani mana bunday qilib olib olayda. Mana bunday kamerani o'rnatib olamiz. Ko'rinyapmanmi? Yoki video hali ham o'chiqmi? Ko'rinyapmanmi yoki video o'chiqmi? Menimcha yoniq. Mayli, unda men uxlayman. Uf, be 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 be. Uyg'ondim. Ana endi qayerdan qo'limni yuvib olsam ekan? To'xta. Стоп. Ha, ko'chadan yuvib kelaman. To'xta, kamerani ham olib olayda o'zim bilan birga. Qaysi basseynga tushsam ekan? Bunisigami yoki bunisiga? Bunisi yoki bunisi, bunisi. Aa! Блядь. Chiqishim kerak. Yaxshiyam taxta bilan chiqdim. Endi bunisiga sakrayman unda. Qani? Qani, to'xta, стоп. Video kamera olinyaptimi? Ha, olinyapti videoga. Ey! Badam! Bo'ldi, basharamni ham hamma yerimni yuvib bo'ldim. Endi ketsak ham bo'ladi. Ketdim. Nay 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 nay. Стоп, стоп, стоп. Vau, bu uyni hashamatliligini qaniydi meni ham shunday uyim bo'lganda. Habibilloning xotirasi. Mana yoqqa bunday qilib, shunday qilib gilamni qo'yib olsam bo'ldi-da. Qayoqqa sudralib ketyapman? Voy, бля. U ana. U hashamatli uy. Бля. Lekin bu rostdan ham hashamatli uyda. Siz ham shu uyda yasharmidingiz? O'zingiz uchun. Ha, mayli, ketdik. Ya'ni men ketdim kamerani olib. Ketdim. Taq, taq, taq. Dabbalar, qachon ochasanlar? Ezilib ketdim men bu yerlarda. Taq, taq, taq. Taq. Taq, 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 taq. Mana bo'lmasam. Uyda ichida hech narsa yo'q ekan-ku. Ha, mayli. Afsus, hech kim yo'q ekan. Men o'rtog'imni chaqirgani kedim. Xullas, obunachilar. Video shu joyda tugaydi. Agar video yoqqan bo'lsa, obuna bo'lamiz, like bosamiz va hammasi bo'lamiz. Shuning uchun tezroq obuna bo'linglar. 1000 marta aytdim men sizlarga.